Hello YouTube'lar, sizlar bilan men Fluxoplay. Bugungi videoda biz sehrli kitoblarni ko'rib chiqamiz. Qanunda biz boshladik. Mana do'stlar, mana bu yerda aslahalar, bu yerda anjomlar. Mana birinchi, mana hop hop hop. Videoni oxirida men 100 ta piglin bilan jang qilaman. Shuning uchun oxirigacha ko'ringlar. Xo'p, mending bu. Mendingni qilamiz. Bu mending daraja evaziga kuch kam bo'lsa ko'paytirib beradi. Xo'p, ana qo'yamiz. Qo'yamiz. Do'stlar, kanalimga like va obuna bosib qo'yinglar, chunki biz yil oxirigacha 150 ta bo'lmoqchimiz. Buni inventarimga qo'yib. Endi bu sharpness qilichdik-ku. Nega bu yerga kelib bo'pti? Buni ham olaman. Protection bu do'stlar. Bu protection qanday tushuntirsam bo'larkan? Biz yaxshiroq qilib beradi aslahalar. Agar sizda ruscha bo'lsa, battar o'ringlar. Ye ha ha ha. Endi hammasini sehrlab chiqishim kerak. Endi oyoq kiyimmi? Ha, oyoq kiyim do'stlar. Hop, ana, hop. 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 Mana. Yo. Hop, ketdi. Endi bu birinchisi bolg'a. Wind Blast. Bu hozir. Bu sizlarni pastga tushib, tepadan sakrab, masalan, galemda urganinglarda tepaga chiqarib. Mana ko'ryapsizlar do'stlar, qaranglar. Hop. Mana ko'ringlar, agar buni uchini qilsanglar yomon bo'ladi. 5ini. Yo, yo. Do'stlar, mana endi ikkinchisi Trident, ya'ni nayza. Bu ana Loyalty kitobi bilan sehrlanadi. Mana Loyalty, mana hop hop bunday otsak qaytib keladi. Ana ko'rdinglar? Qaytib keladi do'stlar, ko'ryapsizlar? Qaytib ketadi uzoqqa otsanglar ham. Yo, qaytib ketadi debman. Qaytib keladi. Qotyapti. Ana endi qotmaydi. Agar bunda inventarlar to'la bo'lsa, mana bunday bo'ladi. Do'stlar, mana inventarim to'la, ko'rib turibsizlar. Endi buni otib zombilarni menga tashlashyapsan. Ha, ye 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 ye. Ye. Ha, hozir. Mana. Agar bunda inventarlar to'la bo'lsa, qaranglar. Uni o'tiramiz unaqa. Nayza atrofinglarda aylanib yuradi. Ko'ryapsizlarmi? Bitta videoda shuncha ma'lumot. Buning uchun kanalga like va obuna bosish kerak. Hozir do'stlar. Hop. Do'stlar, mana inventarimizni bo'shatib oldik mana. Endi mana bunday qilamiz va keyingisi bolta. Bunga effectiveness bo'ladi. Bu boltani tezroq kovlashiga yordam beradi. Hop, mana daraxt chopib ko'ramiz. Mana ko'ryapsizlar, tez kovlayapti. Ana ko'ryapsizlar, tez kovlayapti. Mana endi bu daraxt qo'yib qo'yamiz joyiga. Ye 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 ye, mana qo'yamiz. Hop, hop, hop. Yaxshi. Endi bu yerdan qilich. Sharpness xolosmi qilichga? Yo'q, bunday bo'lmasdi kerak. Hozir inventarimda sehrli kitoblar paydo bo'lib qoladi. Ko'pgina kitoblar paydo bo'lib qoldi. Endi sehrlayveramiz bemalol. Qani, ketdi. Birinchisi Fire Aspect. Bu, masalan, piglin paydo qilsangiz, bu yondirib oladi. Ma. Keyin qo'yni o'ldirsangiz, bu bilan qo'y go'shti pishgan bo'ladi. Ikkinchi kitob. Smith. Buni nima qilishni o'zim ham bilmayman. Ana endi, do'stlar, Knockback. Knockback bu raqibingizni juda ham uzoqqa tushirib jinnimi bu? Yo'q. Qani? Voy. Endi men qayerdaman? Mayli, do'stlar. Mayli, piglin bilan urushib beraveramiz. Do'stlar, mana piglinlarni paydo qilib oldim. Yo, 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 yo'qol. Otishma, otishma, otishma. Otishma, bir-birini urishyaptilar. Ye. Endi yomon qilishyapti. Yo'q, yuboraman. Yeb. Nimancha tez yugurishadi. Ketdim, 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 ketdim. Ketdim, ketdim. Yarimta jon, yarimta jon, yarimta jon. Yarimta jon, yarimta jon, yarimta jon. Orqamdan kelishsa bilaman. Yo'q, yo'q. Yo'q, tegma, tegizma menga o'qingni. Tegizma, o'p, o'p, ana. Tinch, yo'q. Ye! O'ldirib qo'yishdi. Mayli, biz Dreammiz. Shuning uchun sizga tushmaymiz. Shuning uchun sizga tushamiz. Tushamiz. Tushamiz va bitta-bitta yoyamiz. Ah, kelish, ah, kel, ah, kel. Давай. Kelish, kelish, endi qo'rqib qolishdim men. Qani? Nima avvallayapsan? Na. Cho'chqa. Ketdi, yana ularni o'ldiramiz, do'stlar. Do'stlar. Ye. Muni ham o'ldiryapman. Ha. Muni ham o'ldirma kerak bo'lsa. Ma. Ma. Mana bo'ldi, do'stlar. Hammaga xayr, do'stlar, sizlar bilan Fluxo Play bo'ldi.